Bizda esa eng uzoq kutilgan lahzalardan biri bu, ya'ni mega aksiyani g'olibini aniqlash. Bizdagi navbatdagi sovg'amiz bu televizor bo'ladi va televizordan keyin esa juda ham kam sonli sovg'alarimiz qoldi. Mana shu pulga yaqinlashib kelyapmiz. Va nihoyat kelayotgan dusham kuni o'ynaymiz. Juda ham qiziqyapman, kimga nasib etar ekan bu. Lekin qiziqayotganlar orasida ozgina vaqt qoldi. Bizni 16:00 dan 18:00 gacha tomosha qiling. Ko'zingizni uzmasdan Mening yurtim telekanaliga sozlaning va u yerdagi sonlarni, raqamlarni Telegram botga yo'llang. Qancha ko'p jo'natsangiz, shuncha ko'p imkoniyat sizga taqdim etiladi. Hozir esa e'tiboringizni ushbu televizorga monitorga qaratamiz va hozir start beramiz. Tasodifiy raqamlar generatori orqali biz g'olibimizni aniqlaymiz. Demak, ketdik. Boshlandi 93 kodi bilan. Mana bu yerda raqamlar bor. 0 yana aylanib ketdi. 06 demoqchi edim. 06 niyat xolisi. 0 06 08 06 07 08 08. Qoyil 93 kodi bilan 06 08 raqami egasi. Ana aytmaymiz, chunki siz bezovta qilishingiz mumkin. Hozir bizni operatorlarimiz mana shu raqam egasini taqdim qiladilar va biz albatta ularga bog'lanamiz. Televizor ularga nasib qildi. Kim ekanlar ular? Demak, hali ma'lumot kutyapmiz. Ma'lumotlar hozir beriladi. Ushbu telefon raqami orqali ma'lumotlarga yuzlanishadi albatta va shu o'rinda yana bir bor eslatib o'tmoqchi edik. Qadrli ishtirokchilarimiz, birozgina, ozgina vaqtlar qoldi. Imkoniyatlarimiz bizda bor. Lekin juda ham ko'pchilik xursand bo'lyapti. Mening yurtim telekanali xodimlariga minnatdorchilik izhor qilishyapti, chunki yangi televizorli bo'ldik, telefonlik bo'ldik deb duo qilayotganlar ham ko'p. Mana bu sovg'alar sizlar uchun, chunki siz 10 yildan beri bizni kuzatasiz, bizni ashaddiy muxlisimizsiz va ulardan biri kim ekan? Va mana shunday ro'yxatni esa biz Ahmad Qulov Muhammadjon bilan to'ldirishimiz mumkin bo'ladi. Bo'lar ekan, Muhammadjon aka. Jizzax shahridan. Jizzaxlik yurtdoshimiz bormisiz? Faqat ayollar yutaverib odamni xafa qilayotgan edi mana Muhammadjon aka. Nimaga ayolni yutsa xafa bo'lasizmi? Endi erkaklar ham yutsa. Lekin yana bitta taxminim bor. Nima? Muhammadjon aka o'zi ayollari bu raqamni jo'natgan, lekin Muhammadjon deb yozib qoldirgan bo'lishi ham mumkin erini telefonida. Balki bilib olamiz. Balki agar televizorim boray bo'lsin. Chaqiruv signali bor, Jizzaxga bog'lanyapmiz. Jizzax juda ham yaqin, balki ertaga kirsangiz omon dasturda bu sovg'ani jonli efirda olib ketishingiz ham mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa muxbirlarimiz albatta bugun bu sovg'ani sizning uyingizga olib borib berishadi. Muhammadjon aka ko'taring iltimos. Ahmadqulov Muhammadjon. Muhammadjon aka ko'tardilar? Yo'q. Ko'tarmadilarmi? Muhammadjon aka chaqiruv ovozlari yo'qolib qoldi. Nima qilyapsiz? Chaqiruv signali so'nggi chaqiruvi yo'q, javob yo'q. Keling, ikkinchi raqamlarga qo'ng'iroq qilishga harakat qilamiz. Bor ekan. Bor, ikkinchi raqamlarga qo'ng'iroq qilamiz. Muhammadjon aka, iltimos, telefoningizni ko'taring, salom va tabriklarni yo'llang va televizor egasi bo'lganingizni bildirib qo'yishingizni iltimos qilardik. Agarda telefon ko'tarmasangiz, albatta muxbirlarimiz kun davomida sizga bog'lanishadi va bu sovg'ani Jizzaxga olib borib berishadi. Mavjud bo'lmagan raqamni mavjud bo'lmagan raqam berishdi. Men noto'g'ri terdim balki. Bitta ko'rib oling, bitta ko'rib oling, tekshirib oling. Xo'p, keling, yaxshi, mehmonlarimizni ham kuttirmaymiz, teletomoshabinlarimizni ham ko'p vaqtlarini olmaymiz. Efirdan tashqari ularga qo'ng'iroq qilishni albatta biz ushbu mas'uliyatini muxbirlarimizga va xodimlarimizga topshiramiz va Ahmad Qulov Muhammadjon Jizzax shahridan sizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Televizor sizga nasib etdi.